Assalamu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan 8-sinf jahon tarixidan 1800-1870 yillarda Yaponiya mavzusini o'tamiz. Hammamizga ma'lumki, Yaponiya Osiyo qit'asida joylashgan eng qudratli davlatlardan biri hisoblanadi. Bugun siz bilan ana shu Yaponiya davlatining 16-17 asrlarda bo'lib o'tgan tarixiy hodisalari haqida o'rganib chiqamiz. Quyidagi reja asosida ishlaymiz. Yaponiyaning kuch bilan ochilishi, ma'rifatli boshqaruv, iqtisodiy taraqqiyotning boshlanishi. Yaponiyaning kuch bilan ishlatilishi, ya'ni ochilishi bu asosan AQSh davlati bilan bog'liq bo'lib qolgan. 1854-yil AQSh harbiy floti Yaponiyani ochilishga majbur etadi. Va natijada 1858-yilda Yaponiya o'zining yana bitta portini ochib qo'ydi. Lekin Yaponiya hukumati 16-asrda Yevropaliklarning Yaponiyaga kirib kelishini va xristian dinining tarqalishiga juda qattiq talab asosida qarar edi va hattoki qonunlar ham qabul qilingan edi. Lekin majburlash tufayli Yaponiya AQSh bilan hamkorlikda aynan 1854-yilda do'stlik va tinchlik to'g'risida shartnomani imzolashga majbur bo'ldi. 1967-yilda imperator Meidzi hokimiyatni egallagan paytda biz bunday hokimiyatni mana siz Meidzini tasvirini ko'rib turibsiz. Bunday boshqaruvni biz Yapon tarixida ma'rifatli boshqaruv deb ataymiz. Hurmatli o'quvchilar, Meidzi islohoti davrida Yaponiyada juda ko'p tarixga moyil bo'lgan ishlar amalga oshirildi. Bu eng katta amalga oshirilgan ishlardan biri bu Yaponiyaning siyosiy va iqtisodiy jihatdan turli xil islohotlar o'tkazilishi. Aynan 1867-yilda imperator darajasiga ko'tarilgan Meidzi davrida qishloq xo'jaligini isloh qilish, soliq tizimini isloh qilish va shunga o'xshagan bir qator iqtisodiy islohotlar amalga oshirildi. Va Yaponlar uchun yagona pul birligi iyena qabul qilindi. Va eng katta Yaponiya uchun xarakterli bo'lgan tushuncha bu yaponcha milliy ruhning tashkil etilishi bo'ldi. Yaponcha milliy ruh asosan harbiy sohada amalga oshirildi va uni yosh avlodni, yosh kelajakni tarbiyalash uchun maktablarda, ibodatxonalarda va bir qator ommaviy joylarda yapon milliy ruhi singdirilishi boshlandi. Bu hozirda Yaponiyaning iqtisodiy jihatdan qudratli bo'lishi va imperatorga sodiq xalq bo'lishi tushunchasi bilan izohlanadi. Hurmatli o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z yakunini topdi. Sizga Yaponiya haqida tushunchalarni va Yaponiya haqida bilgan mavzudagi savollaringizga javob topib kelishni va O'zbekiston va Yaponiya o'rtasidagi munosabatlarni o'rganib kelishni uyga vazifa qilib topshiraman.